İcara uyumuzdan çıkaz var işte. Hey, kit digende kit de. Kolunu yeçin. Baburge darını içirip. Kol koydur olamız. Seni kolundan keledim. Keramat kim boptı kızım? Seni Behruzge uzatken ben. Hay, ne fakat men. Hammamız kutulduk bunda. Uyinge pıçak kurtarıp kegen. Otayını öldürmekçi bugün adam bile. Dost bop kaldıyım. O'shanda bekorga pichoq ko'tarib kelmagan u. Choyxonasini tortib olib, o'zingiz majbur qilgansiz. Ichki o'likka rozi bo'lgandan beri jinim suymay qoldi uni. Menga qara, to'xta. Yaxshi bo'lsan, g'ana ekanga ham borib aytib qo'y. Bobur qaytdi. Behruz yaxshi bola. Nilufar ham yomon ayol emas. Ularni bu ishlarga aralashtirmasligimiz kerak. Yo. Otangiz yomon odammidi? A? A? Onangiz yaxshi emasmidi? Bahodir ularni aralashtirdi-ku, a? Nimadan qo'rqayapsiz? Bunaqada ikki dunyoda ham qasdingizni ololmaysiz. Bo'lib, senga nima bo'lyapti? A? Menga qara, to'xta. To'xta. Yaxshi bo'lsan. Hozir, meni qo'rqitma, xo'pmi? Meni qo'rqitma, Sayjon. Bolam, senga nima bo'ldi? Ahvoling yaxshimi? Qayering og'riyapti? Ha, gapir. Bolam, senga nima bo'ldi? Meni qo'rqitma. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, dada. Endi sizga chiroyli yo'l bera olmayman. Hajga yubora olmayman. Onam chaqiryaptilar meni. Voy, unaqa dema, bolam. Unaqa dema, seni hech qayoqqa qo'yib yubormayman, bolam. Bolam. Ket. Ket bu yerdan, ket. Bolamni bermayman. Ket. Ko'zimga ko'rinma, Laylo. Ket. Sayjon. Sayjon. Dada. Seni yaxshi ko'raman, deng. Oxirgi marta shuni eshitib oling. Men ketgach, o'zingizni oldirib qo'ymang faqat. O'chir ovozingni, Sayid. O'chir. Kim uchun yashab yuribman? Hech qayerga ketmaysan. Eshityapsanmi? O'ladigan bo'lsang yasholmayman. O'g'lim, yo'qol deyapman senga, Laylo. Ket, ket. Bolamni olib ketma. U hali yashaydi. Yashaydi. Sayichi. Qancha yaxshi ko'rsin, uyda yaxshi ko'rgin. Sayichi, bolam. Yo'q. Bolam, meni qo'rqitma. Meni tashlab. Mashrab aka. Meni kechiring dada. Menga qara. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham. Sayjon. Yo'q, yo'q, bolam, ko'zingni och. Ko'zingni och. Bolam. Ko'zingni och. Bolam. Bolam. Meni kimga tashlab ketyapsan? Sendan umidim katta edi-ku, bolam. Ko'zingni och, bolam. Ko'zingni och. Sayid. Sayid. Yo'q. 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 Yordam. Yordam beringlar. Yordam beringlar. Bolam. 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 Yo'q. Yo'q. Ko'zingni och. Bolam. Bolam. Mashrab aka. Mashrab aka. Sen bor. Yaxshimisiz? Sayid. Sen borib tur. Bor, bormaysanmi? Bor, borib tur. Nima bo'ldi? Bor. Qayerga? Qoch. Tinchlikmi? Yaxshimisan? Nima gap, boja? O'zing yaxshimisan? Rahmat. Nima bo'ldi ishlar? Choyxona ochmoqchi edik. Bo'ladi, Behruz. Hozir shuni harakatdaman. Bir odam bilan qo'ng'iroqlashgan edim. Birga borib ko'rsak degan edim. Seni ham fikring qiziq baribir. Senga yoqsa bo'ldi, Yodgor. Bilasan-u. Hashamatga o'chligim yo'q. Oddigina joyda ham ishim bitirib ketaveraman. Qaynatayning qizi bilan uchrashuving bormi deyman, boja? Uyga qaytarib yuborib, ko'chada ko'rishib yuribsanmi? Xohlasam, ko'chada ko'rishaman.
Xotinim bo'lsa, istagan vaqtimda uyimga olib kela beraman. Bilmadim do'stim. Hali Nilufarni bir yigit bilan ko'rgandek bo'ldim. Sen de bo'ylabman, o'xshatibman shekilli. Tushunmadim. Kim bilan ko'rding? Qo'yvor e'tibor bermagin. U master, balki adashtirgandirman kimdir bilan. Shunutga o'xshadi. Yaqin odam bilan ko'rishgandek ko'rishdi. Bekorga sen de bo'ylamasam kerak. Keyin qo'ltiqlashib yurib ketayotgandi. Hazırlaşıyorsanmı? Demek ki hazırlaşamam. Hey Behruz! Behruz! Habib bilan uchrashganim toza hayotga qaytishimda yo'lchi yulduz bo'ldi. Endi giyohvandlik atalmish baloni ko'chasidan o'tmayman hech qachon. Lekin meni bu ahvolga solganlarni aslo kechirmayman. G'ani ham, Xushnut ham javob beradi endi. Rahmat senga Habib. Nima bo'lganda ham yo'llarimiz yana kesishgan yoki kesishmagan taqdirda ham har doim dunyodagi eng yaxshi inson bo'lib qolasan qalbimda. Hozir esa Boburni oldidagi gunohimni yuvishim kerak. Ey, Mastura xola, anov qizini nimaga chiqarib yubordingiz? Habib xafa bo'ladi-ku. Sen aralashma, Suvon. Shunaqa bo'lish kerak edi. Nima bo'lish kerak edi? Odam sevgani bilan baxtli bo'lish kerakmi? Nimaga? Habibni hayotiga aralasha olasizlar? U qiz qolsa, Habibga battar qiyin bo'ladi, Suvon. Hamma joyda o'ziga yarasha tosh tarozi bo'ladi. Marjona shaharli qizi. Bu yerga to'g'ri kelmaydi. Men bilmayman, Masroh xola. Hoziroq borib, Habib bilan gaplashaman. Marjonani ataylab ketqizib yuborganingizni borib aytaman. Voy. Marjonani ko'ngli ko'ngil ekan u. Shabnamni ko'ngli ko'ngilmas ekanmi? Habibni o'ylab u bechorani ko'zlarida yosh qolmadi. Yo do'stingga munosib deb bilmaysanmi uni? Shabnam juda yaxshi qiz, Mastura xola. Ham chiroyli, shaharlikda ming marta yaxshi. Lekin nailoj, Habib uni yaxshi ko'radi. Shaharli qiz yo'lini topib ketadi, Suvon. Habib ko'nikadi. Shabnamni o'ylashimiz kerak hozir, Shabnamni. Seni do'sting. Ertaga bu yerni tashab shaharga ketib qolishini xohlamaysan-ku, to'g'rimi? Mana shuning uchun ham Shabnam bilan bog'lab qo'yishimiz kerak. Tushundingmi endi? Bilmadim, Mastura xola, bilmadim. Habib bunga rozi bo'lmaydi. Menga qara. Sen aytsang, senga rozi bo'ladi, Suvon. O'zim ham tushuntiraman. Marjonasini esidan chiqarishi kerak. Kelajagi ham, buguni ham shu yerda uni. Tushunyapsanmi? Tushunyapsanmi, bolam? Yo'q. Siz ham jinni bo'lib qolgansiz. Hoy. Baring. Hey, Suvon. Hey. Suvon dedim. Sekiroq harakat qil. Ehtiyot bo'l. Sekiroq. Mashrab aka. Meni kechiring.
İhtiyat bo'ling. Men ablahlik qilman. Men bunday bo'lishini istamagan edim, aka. Mashrab aka, jim turmang aka. Aka uring meni. Aka uring meni. O'ldirib yuborsangiz ham mayli aka. Yo'q. Faqat jim turmang aka, iltimos. Ko'zimga ko'rinma. Yo'q. Mashrab aka. Ko'zimga ko'rinma. Seni xudoga soldim. Ket bu yerdan. Qahor. Men eshit, hozir joy emas. Ket bu yerdan. Mashrab aka, Saidjon kutib qoldi. Yuring. Doktor. Saidjon kutishni istamadi. Istamadi. Meni tashlab ketdi bolam. Onasi olib ketdi uni. Onasi. Yuring aka. Iltimos. Yuring. Mashrab aka, bo'ldi, o'zingizni bosing. Qani? Bolam. Bolam. Yuravering. Yo'q, meni kechiring, Mashrab aka. Bo'ldi, hozir men o'rganaman. Mashrab aka, meni kechiring aka. Biror narsa deng aka. Mashrab aka, jim turmang. Meni kechiring, Mashrab aka. Mashrab aka, meni kechiring akajon. Seni xudoga soldim. Xudo jazoingni bersin. Mashrab aka, meni kechiring aka. Mashrab aka! Meni kechiring aka jon, meni kechiring Mashrab aka. Mashrab aka! Alo, Yodgorjon, yaxshimisiz? İş bitti Zarif opa. Behruz bilan gaplashdim. Ha. Ama siz aytganingizdek qildim. Reaksiyasi qanaqa bo'ldi? Nima dedi u? Nima yandirdi? Asabiy holatda ketdi bechora. Nilfar yoniga borsa kerak endi. Tushundim. Kelaversin. Xushnudga tayyorlab qo'yaman. Guldasta bilan kutib oladi. Yeb bilganingizni qilmaysizmi Zarif opa? Menga hech narsani farq qolmadi endi. Assalomu alaykum opaginam. Va alaykum assalom. Yaxshimisan bolam? Rahmat opam. So'raganingizdan buyon yaxshiman. Yaxshi bo'ling iloyim. Behruz xotinning yoniga ketyapti. Qo'lingda guldasta bilan. Bahodir uyin oldi bo'pdir. Tushundingmi? Opa, o'tgan kunniki kaltaydan buyon hali o'zimga kelganim yo'q. Nima, meni ajalimdan besh kunini o'ldirmoqchimisiz? O'g'il bola ham shunaqa qo'rqoq bo'ladimi? Xushnud? Xavotir olma. Bu safar balo ham urmaydi. Sen aytganimni qilgin. Hozir ani bola ham kelib qoladi, tez bo'l. Tezlash. Tezlash. Bo'pti. Toba. Bolam. Kosida baş bolam. Bolam. Seycan. Gözünü aç Seyci bolam. Gözünü aç. Otayını kıynam. Beni taşlap git yapsam mı bolam? Bolam.
Tashlab ketma. Umidlarim katta edi sendan. Sejon. Alo. Alo. Madina, yaxshi mısınız? Me'mar jonaman. Nimaga telefon qilyapsan? Xavotir olma. Eringni so'rab qilayotganim yo'q. Qaynota uydami? Ha. Bobur aka qolib. Endi qaynotamni narkoman qilmoqchimisan? Beting bormi o'zi? Shuncha gapdan keyin qaysi yuz bilan telefon qilyapsan? Baribir ayol kishiligingga borasan-da, juda ham ko'p gapirib yuboryapsan. Qaynota uydami deb so'radim. Yo'q, qaynotam. Zarur gapim bor. Yo'q, tushundingmi? Nima gap, Madina? Kim ekan? Yo'q, adashib tushdi, dadajon. Menga ber telefonni. Alo. Eshitaman. Assalomu alaykum, Bahodir Bahromovich. Valeykum assalom. Mening ismim Marjona. Siz bilan muhim masalada gaplashib olishim kerak. Yaxshi. Hozir boraman. Ko'chaga chiqa olasizmi? Xo'p. Chiqaman. Hozir chiqaman. Bundan keyin kimdir meni so'rasa, meni o'zimga ber. Tinchlik bo'lsin. Bu ahvolda hech kim ko'rmasligi kerak meni. Patalinga la'nat bunaqa hayotni. O'zimni joyimda hammadan berkinib yuraman endi. Xudo joningni olsin seni g'ana. Nimaga o'rgatding meni? Sen kuchlisan, Bobur. Irodang yetadi hali. Chidashing kerak. O'g'lingni o'ldirgan mal'unlarning oldiga tiz cho'kib bormasliging uchun ham chidashing kerak. Bundan ko'ra o'lganing yaxshi axir, Bobur. Ozgina chida. Ozgina chida bersang bo'ldi, qutulasan bundan. Butunlay tobe bo'lib qolganing yo'q hali bunga. Ozgina chida, Bobur. Yana ozgina sabr kerak. Hammasi o'tib ketadi hozir. Hammasi o'tib ketadi. Nodirjon. Lobbi. Bora qoling endi siz ham. Meni deb ko'p vaqtingiz shu yerda o'tdi. Ishlaringiz ham bordir. Shu yerda bo'lganim yaxshi, Mashrab aka. Sizni yolg'iz qoldirib keta olmayman. Mendan xavotir olmang. Allohning bergan sinoviga shukr qilib,
ko'nikib ketaveradigan odamman. Sal turib o'g'limni olib chiqaman. Siz boravering. Sizga bergan uyim sizdan mashrab aka. Xaliyam egasini kutib turibdi. O'sha yerga olib boramiz. O'sha yerdan chiqaramiz. Kerakmas nodir. U meni xatoyim edi. Ota bo'lib bitta bolamni asrab qola olmadim. Menga hech kimni yordami kerakmas. O'zim tuproqqa qo'yaman bolamni. Xavotir olmang. Mana bu pulni oling. Xarajatlaringizga ishlatarsiz. Mashrab aka, oling, iltimos. Xarajatlaringizga ishlating. Kerakmas, Nodirbek. Oling. Rahmat sizga. Shuncha yaxshilik qildingiz. Rahmat. Hozir hech kimni mehribonligini qabul qiladigan holatda emasman. Pulingizni olib qoling. Olib qo'ying. Rahmat. Ho, hech bo'lmasa mana bu kalitni oling, iltimos. Mashrab aka, o'sha yerga ko'chib o'tasiz. Va'da beraman, bu safar hech kim bezovta qilmaydi. Siz uyingiz-u. Yo'q, deyapman sizga, Nodir. Hech narsa kerakmas menga, uyam, joyam. Hech narsa. Iltimos. Meni hozir faqat yolg'iz qoldiring. Yolg'iz qolishni istayapman. İltimos, Nodir. Keting. Uzur kızım. Sizi tanımadım. Men o'g'lingizning kompaniyasida ishlayman. Xo'p. Bu yerdan nima qilib yuribsiz hozir? Ish paytida qanaqadir xatolik o'tdimi meni o'g'limdan? Yo'q. O'g'lingizning aybi yo'q. Xato mendan o'tdi. Hozir sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarim bilan ko'nglingizni ranjitishim mumkindir balki, lekin men sizga baribir bu haqda aytishim kerak. Men birovdan ranjiydigan odam emasman qizim. Gapiravering, nima demoqchisiz? G'ani degan odam kiritgan meni o'g'lingizning kompaniyasiga. Vazifam Bobur akani og'uga o'rgatish edi. Men esa buni qildim. Endi Bobur aka giyohvand bo'lib qoldi. Qiz, hozir joningni sug'urib olaman. Nimalar deyapsan menga? G'ani bilan Xushnud avvaliga meni og'uga o'rgatishdi. Keyin menga shart qo'yishdi. O'g'lingizni og'uga o'rgatishim kerak edi. Lekin hali ham kechmas Bahodir aka. Hali ham bo'lsa o'g'lingizni qaytarish mumkin bu yo'ldan. Mendan xafamisan, Habib? Nimaga xafa bo'laman, Masrur xola? Ha, endi bilmadim. Ana qiz uydan ketib qolganiga o'zimni aybdor his qilyapman-da. Uni o'zi shuni xohladi. O'zingizga olmang. Agar shuni o'zi istayotgan bo'lsa, o'zini hayotida yashayversin. Sen ham o'zimizni hayotimizga qayt. Shabnam seni rostdan ham yaxshi ko'rib qolgan. Shuni yapsanmi, bolam? Shundan, Masrur xola. O'zim ham shuni o'ylab turgandim. Agar rozilik bersangiz, Shabnamga uylanaman. Voy! Shabnamni senday yigitga bermay, kimga beraman? Albatta roziman.
Mana ko'rasan, dunyodagi eng baxtli oila bo'lasizlar. Shunaqa xursand qilding. Iloho amin. Ilohim, baxtingni topgin. Umring uzoq bo'lib, qo'shganing bilan qusha qaribgina yurgin. Allohu akbar. Xursand bo'lib ketyapman. Alo, Nilufarım. Canım. Çıkasan mı? Seni soğunup geldim ahı. Ha? Hop buladı şu yerde ama. Darmozayına oğlu da durup var. Bana bir karap koy, kara. Sen yakışık örgen güllerine hop geldim. Tezir açıka kolayın da beni kütürme. Taklif nomi. Gavhar bilan yodgorning to'ylari. Hay Saida, bu taklifnomani ko'rib qanday holatga tusharkinsin a? Yonib ketsang kerak. Yonadi. Ha. Qormang, oyijon. Yana nimalarni o'ylab xursand bo'lib o'tiribsiz? Men hayotda hamisha xursand bo'laman, bilasan-ku. Saidani kuydiryapman. Mamga bir qarachi. Bir ko'rchi. Tushunmadim, oyi. Meni to'yimgami bu? Yo, meni to'yimga. Ko'rib turibsan-ku. Xo'p, lekin bu yolg'on-ku, oyi. Kimga keragi bor bunaqa maynavozchilikni? Menga kerak. Haroro chiqib, Saidaga berib keli buni. Bir kiyib bo'lsin. Keyin nima bo'ladi? Belgilangan sanada to'yxonaga kirib borishadimi? Sharmanda bo'lamiz-ku, oyi. Men bitta gapirgan ayolman. Mana shu sanada to'y bo'ladi dedimmi? To'y bo'ladi. Yodgorga buni farqi yo'q. Dedeyni menge koy ber. Özüm kundaraman. Aytilgen işini bacar. Köpakil ilikmazdan. Saidani kandey halat geçişini uylap. İçim ki sığma yapman. Barıp. Çırali boğayım de. Toyga taklirin ova ap geldim de. Oğulge bir günü kaydı. Açın değil mi? Xo'p. Ha, yaxshi. Baraka. Hammasini seni baxtini deb o'ylab qilyapman, bolam. Tushunmaysan. Tushchi, xo'p. Kutaman seni, xo'p. Bo'pti. Ye? Menga qara, u yana Nilufarga suykalayapsanmi? Ha? Nima? Kecha yeganing kamlik qildimi? Kim chaqirdi seni? Meni xotining chaqirdi, ahmoq. Qo'lingni ol, g'ijim qilib qo'ysan hozir. menga qara. Erkak bo'lsang, Nilufarni tinch qo'y. Iploma deymi? İpleydiğin adamlara koyup ver. Bu yoga yolunu boşalt. Çün değil mi? Ben uzumdan uzum ki yanım yok bu yerge. Kara, şunu da çırval güller bile geldim. Nilüfer'i uz çağırdı beni. Ha? Ne mi? Qo'ling singir nimaga urasan? Azarif opa ya. Nima balo? Meni ajalimdan 5 kunini o'ldirmoqchimisiz?
Bunu mahval. Bıt. Kan telefon. Uy. Nima ko'radi? Ketdim. Jinusi hammasini. Meni ham jinusi. Yo, qaytib oldim. Ketyapsizmi, Bobur aka? Ha, nima edi? O'zim shunchaki so'ragandim, Bobur aka. Qachon qaytasiz? Senga hisob berishim kerakmi, Zari? Yo, o'rningni bilmay qolyapsanmi? Uzr, kofe olib kiraymi deyotgandim. Kerak emas kofe. Ha, eshitaman, ota. Qayerdasan? Kompaniyada, qayerda bo'laman? Tez yetib kel uyga. Tinchlikmi? Hozir bora olmayman, ota. Tez kel dedim. Xo'p. Jinursa shu paytda qiladi-ya, otayam. Shu vaqtda chaqirishingiz shartmi, ota? Endi nima qildim? Dori topmasam o'laman-ku hozir. Juda ham yaxshi ko'raman dada. Endi sizga chiroyli yo'l bera olmayman. Hajga yubora olmayman. Onam chaqiryaptilar meni. Voy, unaqa deba bolam. Unaqa deba, seni hech qayoqqa qo'yib yubormayman bolam. Bolam. Ket, ket bu yerdan, ket. Bolamni bermayman. Ket. Ko'zimga ko'rinma, Laylo. Ket. Seycho. Seycho. Dada. Seni yaxshi ko'raman deng. Oxirgi marta shuni eshitib oling. Men ketgach, o'zingizni oldirib qo'ymang faqat. O'chir ovozingni, Sayyid. O'chir. Kim uchun yashab yuribman? Hech qayerga ketmaysan. Meni kechiring, dada. Menga qara. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham. Sayjon. Yo'q, yo'q, bolam, ko'zingni och. Ko'zingni och. Bolam, ko'zingni och. Meni kechiring, Mashrab aka. It ekanman. Hayvon ekanman men, Mashrab aka. Iltimos, kechiring meni. Bunday bo'lishini bilmagan edim. Yoshimisan? Iltimos, Nodir. Hozir hech narsa demagin. Hech narsa eshitni istamayman. Bo'lar ish bo'ldi. O'ylanma, siqilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Qanday qilib o'ylamayman, Nodir. Menida bir bola o'ldi-ku bugun. Otasi meni xudoga soldi. Nafasimni tuzoqqa tushib oxiratimni kuydirdim, Nodir. Mashrabaga kechirsalar ham, o'zimni o'zim hech qachon kechira olmayman endi. Menga do'q qiladigan bo'lib qoldingmi hali, Bobur? Endi ko'rasan nima bo'lishini. Ko'ramiz. Kompaniyang qo'lingdan ketganidan keyin ham mana shunday do'q qila olarmikansan? Qayerda qoldi bu hujjatlar? Bobur aka, kirsam bo'ladimi? Bobur aka. Bobur aka. Tashqariga chiqqanlar shekilli. Stol ustida shuncha hujjat turib, uzoqqa ketmasa kerak. Shu yerda kutib turaman.
kep qosili kerak. Endi nima qilmoqchisan, Habib? Rostdan Shabnamga uylansanmi? Allohim nima desa shu bo'ladi. Marjonachi? U meni aldadi. Agar ozgina sabr qilganda hammasi yaxshi bo'lardi. Mendan kechib o'zini jirkanch hayotiga qaytishni tanladi. Marjona seni aldamadi do'stim. Bu yerdan ketishning oxirgi daqiqalarigacha seni o'yladi. Ketishni istamadi. Shu yerda qolmoqchi bo'ldi. Shunga majbur qilishdi uni, Habib. Afsus, bularni senga ayta olmayman. Rostdan ham Shabnam bilan birga qolganing yaxshi. Shu qiz uchun tilimni tishlab zo'rg'a chidab turibman, do'stim. Bu dunyoda haqiqat yana bir marta muhim tishlaydigan bo'ldi. Mayli. Sıkılma dostum. Ha, bana kurmayından olsam boladı mı? Beyman ol. Aha. Bek kal. Sen bir yakı kara. Kellen var mı? Bol tez. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap, otaginam? Ha, tinchlikmi, yigitdi guli? Ha, bu kubik rubik qo'yib, nima endi kul ko'tarishga o'tdingizmi? Buni sizga olib keldim, otaginam. Menga? O'ylab qarasam, shu kungacha sizga biror marta ham gul bermagan ekanman. Ey, men senga nima? 17 yashar qizmidim? Gul ko'tarib yuradigan. Menga puldan gapir, puldan. Qachon biz ham boshqalarga o'xshab boyib ketamiz? Ozgina qoldi, otam. Ey. Muni qarang. Hozircha mana shu gul ushlab turing. Pulni o'zi oldingizga oqib keladi. Oling endi, qo'lim qaytarmang. Mengami? Sizga. Ana. Sen bolanchi, bir qarichliging bor. Amalda bo'lsa hech narsa yo'q. A, kompaniya nima bo'ldi? Shundan gapir menga. Gul ko'tarib yurasan. G'ana aka, Bobur bilan ko'rishdim. Avval aytganimdek, u meni qo'limdan zahar uyoqda tugul, shakar ham ichmaydi. Mana, bergan doringizni qaytarib olib keldim. Lekin nima bo'lsa ham, ur-uri bor u bolani. Senga o'xshagan emas. Ey, hujjatlar nima bo'ldi? Tupurdim uni g'ururiga ham, o'ziga ham. Hujjatlar yaqin kunda qo'lingizda bo'ladi, otaginam. Siz meni kimlagadir o'xshatmang. Men uni go'rini kavlab qo'yganman. Faqat Bobur yoniga o'zingiz borishingiz kerak. Tezroq bormasangiz og'udan qaytib qoladi bu bola. Ey, og'u qaytadigan narsamidi, Xushnud? O'ylab gapiryapsanmi? Ha, bundan o'lib qutilmasa, tiriklikda hayotda qaytmaydi. Bilmadim, g'anaka. Bu bola sizga ham alohida salom aytib yubordi. O'zingizni haddingizni bilib yurarkansiz bundan keyin. Yo'qsa yomon bo'lar ekan. Demak, qaytishni istayapti degin? Mayli. Ko'ramiz. Qachongacha sabr qilarkin? Bu safargisi itdek xor qilaman. Shunda o'zini haddini bilib qo'yadi. Qutulmoqchimish, ha? Ha, shu.
Qaysi kinodan edi? Hemi? Kinodan mı sevgili? Hep bari işini kıl. Bo'pti Gavhar. Baxtli bo'lgin. Rahmat. Oyinga salom ayt. Oyjon, kim kepti? Gavhar. To'yga taklifnoma berib ketdi. Rostdanmi? Nihoyat baxtini topibdi-da. Kimga tegayotgan ekan? Bilmadim. Qaraganim ham yo'q hali taklifnomasiga. Berinchi kim ekan? Qaysi sho'rpeshana ekan? Nimaga unaqa deysan, qizim? Gavhar juda ham yaxshi qiz. Kim bilan bo'lsa ham baxtli bo'lsin. Oyi, Yodgor deb yozilibdi. Yodgor bo'lsin nima bo'pti? Pochchang keldimi deyman xayolingga? A dunyoda mingta Yodgor bor. Pochchangdan boshqa. Oyi, familiyasi ham bir xil. Eb bo'lsa bo'lar nima? Bittami bunaqa familiya? Faqat pochchangdami? Yur. Buni Behruz akadan so'rab ko'raman. Bir-birlari bilan sirdosh-ku ular. Oyi, bu pochcham. Qayerdan kelyapsan, bolam? Yo'lda Suvon bilan gaplashdim, oyi. Shu bilan gaplashib qolib ketdim. Xo'p, gaplashgan bo'lsang, gaplashibsan. Nimaga xafasan? Shabnam bilan Habib akaning to'ylari bo'ladi deb yuribdi. Shu gap rostmikin? Bilmadim, Dilshod. Senga nima aloqasi bor bu gaplarning? Ey. Habib aka bilan ku ishim yo'q. Ha. Faqat Shabnam. Shabnamni yoqtirib qolgansan, shunaqami? To'g'risini aytsam, yaxshi ko'raman uni, oyi. Shunaqa darding bor ekan, nimaga ertaroq aytmading, Dilshod? Ammo Astropa bilan gaplashib shu vaqtgacha hal qilib qo'ygan bo'lardim. To'g'risi, Habib akani boshqa qizga uylanadi deb yurgandim. Anu, shaharli qizi bor edi-ku. Ha. Mayli. Shu yerda gaplashmaylik, uyga kiraylik, bo'lar ish bo'ldi. O'lib ketmaydimi hammasi? Mayli, oyi, o'ylamang siz. O'zim Shamasturopani gapiga kirib o'g'limni yo'lini bog'lab qo'yibman-ku, men ahmoq. Hoziroq borib o'sha shum kampir bilan gaplashaman. Jiyanini meni o'g'limga beradi. Qani bermay ko'rsin-chi, nima qilar ekanman uni? Kerak bo'lsa o'sha Marjona degan qizni o'zim qaytarib olib kelaman qishloqqa. Tinchlik, ota. Qayerdan kelyapsan? Muhim ish bilan yuruvdim, tinchlikmi? Yo'q, e. Ish bilan yuribsanmi? Ha? Ota, nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz, tinchlikmi? Giyohvandmisan? Sen aqlingni yo'qotib qo'yibsan, bola. Aytgan hujjatlarim tayyor bo'lib qoldimi? Topa olmadim ularni, Xushnut aka. Marjona degan qiz paydo bo'lib qoldi. Marjona? Agar Shabnamni Dilshodga bermaydigan bo'lsangiz, Shabnam Habibniki ham bo'lmaydi. Zarif opa, menga qilgan o'yinlarni hali aytganim yo'q. Kechiring, Behruz aka. Endi biz siz bilan hech qachon birga bo'la olmaymiz. Menda ham siz bilmaydigan narsalar bor. Nima ekan? Yodgor Zarifani qizga uylanayotgan ekan. Chala qolgan ishlar nima bo'ladi? Seni deb rejalarim barbod bo'lyapti. Tupurdim seni o'sha rejalaringga. Qo'y bor meni. Qo'y bor.